hamyurtlarimiz diqqatiga endi siz rossiyaning moskva sankt peterburg krasnodar va novosibirsk shaharlaridan o'zbekistonning toshkent va buxoro shaharlariga davlat tomonidan qo'yilgan har kunlik reyslar orqali ishonchli va arzon qulay avtobuslarda yetib olishingiz mumkin biz sizlarga eng ishonchlisini tavsiya etamiz to'liq ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin diqqat tezkor xabar yangi qonun qabul qilindi ogoh bo'ling hukumat qarori loyihasiga ko'ra elektr tarmoqlariga ulanish uchun elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishni avtomatlashtirilgan tizimiga mos keladigan hisobga olish asboblarini o'rnatish ishlari 2024 yil 1 yanvardan boshlab yuridik iste'molchilarning va 2024 yil 1 apreldan boshlab maishiy iste'molchilarning mablag'lari hisobidan moliyalashtiriladi bu degani endilikda elektr hisoblagichlar iste'molchilar hisobidan o'rnatiladi bu degani oldin davlat tomonidan uchyoчикlar berilgan bo'lsa hozirgi kunda o'sha уcчhечикdi yoningizdan pul sarflab olasiz